الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli ahli İslam, mümin, Müslüman birodarlar, bugungi Sayyidil Ayyam Hajjil Masakin bo'lgan bir ulug' fazilatli kunda Alloh taoloni buyurgan farzini ado etmoqqa uzoq yaqindan Allah rizoligini topay deb bapoyi tahorat xulusi niyatlar bilan qadam ranjida qilib kelgan aziz mo'min musulmonlar, birodarlar, Alloh taolo egam hammangizni ibodatlaringizni dargohida qabul etsin. Hammamizni maqsad murodlarimizni ato etsin. Bilib bilmay qilgan gunohlarimizni Alloh kechirsin. Allah Taala o'zi bandamdisin. Muhtaram birodarlar, mana bugun Juma namozini o'qish oldidan bir oz vaqt bor. Mana shu vaqtlardan foydalanib sizlarga Alloh Taoloning so'zini, buyrug'i talablarini, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin aytgan mübarek hadis so'zlarini qo'limizdan kelgancha yetkazamiz. Ma'lumizki, Juma kunini o'zi ozlik qilganday bo'lib, chorshanba kunni ham shunday bir amri ma'rufga ajratdik. Uni ham mana 3 chorshanba o'tdi. Shunday bir da'vatlar bilan hadis darsi deb, saboqlari deb o'tkazyapmiz. İlahi Parvardigor, maqsad shuki, xalqimiz, mo'min musulmon birodarlarimiz yo'lni to'g'ri bilib, iymon e'tiqodda adashmasdan, Alloh maqbul ko'radigan ishlarni qilib, shariat dinimizga to'g'ri kelmaydigan ishlarni tark etib, rohi hidoyatdan bormoqlariga bir yordam, bir turtkich, bir ko'rsatkich bo'lsa degan niyatda shularni qilyapmiz. Ilohi hammamizni rushdi, hidoyat, iymon, e'tiqodda mustahkam qilsin. Muhtaram birodarlar, Alloh taolo Qur'onda juda ko'p oyatlarda omonat to'g'risida gapiradi. Omonat. Juda ham iymoni borni imtihon qiladigan, sinaydigan narsa omonat. Allohning omonati, insonlarning omonati. Mana shularga xiyonat qilmaslik iymoni borligini isbot. Hamma ibodatga riyo qila olmaydi. Birov ishonib bir narsani berdi. Buni riyosi yo'q. Buni faqat Allohdan qo'rqib qaytaradi, xiyonat qilmasdan. Qo'rqmadimi? Omonatga xiyonat qildimi? Qolgan amal hammasi uniki riyo ekanligi kelib chiqadi. Alloh Qur'onda aytadiki, marhamat qilib, innalloha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Albatta Alloh buyurdi sizlarni har bir omonatni o'z ahliga xiyonat qilmasdan topshirishlikka. Omonatda haqqini ado etishlikka. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aytgan ekanlar: "Ukfuluni bi sittin akful lakum bil cenneti." Qila ma hunna ya Resulallah? Qala as-salatu vaz-zakatu val-amanatu val-farju val-batnu val-lisanu.
6 narsaga menga kafillik bering, bajaraman deb. Men sizni jannatga kirishingizga o'zim kafil bo'laman debdilar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Şu 6 narsadan 3 narsani bajarmoq, 3 narsadan tiyilmoq. Mana shu 6 narsani 3tasini bajarish, 3tasidan hushyor bo'lib, ehtiyot bo'lib turish. Birinchisi namoz. 5 vaqt namoz. İkincisi zakat. Boy bo'lsangiz zakat. Üçüncüsü omonat. Bir odamni sizga topshirgan omonati molidan yo so'zidan, do'stim shu senga omonat, birovga etma. Yo mana shu so'zni yetkazib qo'y, senga omonat. Moldan omonat. Alloh oldidagi omonatlar, bularni hali tushuntirib beraman. Omonatga xiyonat qilmaslik, omonatda bo'lish, namoz o'qish, zakot berish, ehtiyot bo'lish zinodan. Zinodan saqlanmoq kerak. Va halqumga ehtiyot bo'lish kerak. Harom narsa yemaslik kerak. Va lisan, tilga ehtiyot bo'lish kerak. Ig'vo, g'iybat, yolg'on, yashiq, birovni diliga azor beradigan, so'kinadigan, o'ylamay bir barolarni gapirib, birovni dilini ranjitadigan so'zlarga ehtiyot bo'lish. Ba'zilar bor, namoz o'qiydi. Rahmat, baraka topkir namoz o'qiydi, omonatga xiyonat qiladi. Birovni haqqidan qo'rqmaydi. Namoz o'qiydi, zakot bergisi kelmaydi. Namoz o'qiydi, yolg'on gapiradi, diliga azor beradi, so'kinadi, ig'vo, g'iybatlarni qiladi. Namozi qabul bo'lmayotganligining belgisi bu. Alloh o'ziga qaytarib beryapti. Yo Rabbim, o'qisa-yu Xudo namozini o'ziga qaytarsa, ana shu bajarmaslik namozini qabul bo'lmayotganligi. Tavba qilsin, yig'lasin, astoydil o'qisin, Alloh namozini qabul qilsin. Qaytdan bilamiz deydi ba'zilar. Qabul qilyaptimi, Alloh qilmayotibdimi? Qabul qilsa, tilingni tiyarding yolg'ondan, ig'vo, g'iybatlardan. Qabul qilganda zino qilmasding, qabul qilganda omonatga xiyonat qilishdan qo'rqarding. Qabul qilsa ana shularni inson uddasidan chiqadi. Bir odam aytdilar: "Ya Rasululloh, akhbirli bi ashaddi shay'in fi hadha ad-dini." وألينه فقال ألينه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأشهده الأمانة. يا رسول الله, dinni eng qiyin mustahkamini ayting. Eng kuchlisini ayting, dinni qonunini. Va eng oson yengilini ayting. Janob Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam aytdilar: eng yengili shahodat aytmoq. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Eng yengili. Eng qiyini, eng mustahkami, eng iymoningiz borligini bildiradigan narsa omonatga xiyonat qilmaslik. Birodarlar, bu juda nozik. Eng dinni talabi. So'ngra aytdilar: la dina liman la amanata la. Dini yo'q, omonati yo'q odamni dedi. Din yo'q devordilar, iymon boshqalarni qo'shib o'tirmadilar. Dini yo'q, omonati yo'q odamni dedi.